بسم الله الرحمن الرحيم. التوكيد تأكيد. التوكيد تابع يذكر تقريرا لمطبوعه برفع احتمال التجوز أو السحب. تأكيد أدشش ياكي كناية احتمالنا كترش بلان مطبوسنا qaror toptirish uchun zikr qilinadigan tobedir. Wa huwa qismani, va u ikki qismdir. Lafziyun va ma'naviyun. Lafzi va ma'navi. Fal-lafziyu yakunu bi'i'adati al-lafzi al-awwal. Lafzisi avvalgi lafzni takrorlash bilan bo'ladi. Qaytarish bilan bo'ladi. Fi'lan kana aw isman aw harfan aw jumlatan. Fe'l bo'lsa ham, ism bo'lsa ham, harf bo'lsa ham, jumla bo'lsa ham. Masalan, zahara zahara al-hilalu. Ko'rindi, ko'rindi oy. Anta sodiqun sodiqun. Sen rostgo'y, rostgo'y. La la abuhu. Yo'q, yo'q. Oshkor qilaman, aytib beraman. Qad qomati sola, qad qomati sola. Haqiqatan namoz qoim bo'ldi, haqiqatan namoz qoim bo'ldi. Bu jumlaga misol bo'lyapti. Wal ma'naviyu yakunu bi sab'ati alfazin. Ma'naviy ta'kid 7 ta lafz bilan bo'ladi. 7 ta lafz ishtirok etish kerak. وهي أولار النفس والعين وكل جميع وأمة وكلا وكلتا لفظ لاردر معناصنا حضر مثال لاردن كرامز حضر الأمير نفسه أو عينه باشلقنا أوزكيلد ياكي عينا أوزكيلد سار الجيش كله أو جميعه أو عامته أسكرلر حمس يرد ياكي برچس يرد ياكي آمتن يرد معنى داشت سوزلر طالعت الكتابين كليهما اكتا كتابن اكلاسن هم مطالع قلدم Bu yerda ikkalasini ham deb ta'kidlab qo'yibdi. Wa halaltu al-mas'alataini kiltayhima. Masalani yechdim ikkalasini ham. Wa yajibu ay yattasila bi damirin yutabiqu al-mu'akkada kama ra'ayta. Ta'kidda bir zamir qo'shilib kelishi vojib bo'ladi. U ta'kidlanayotgan Ya'ni muakkadga muvofiq bo'ladi. Ko'rib turganingizdek. Ya'ni ikkita kitob bo'lsa, kelayhima dedik, a? Ikkita masala muannas bo'lgani uchun keltayhima birliklarda hu zamir qo'shilib keldi. Amsilatun litawkidil lafziyya. Lafziy ta'kidga misollar. Ataki atakil lahiquna. Ortdan kelayotganlar oldinga keldi, oldinga keldi. Ihbis, ihbis. Ushla, ushla. Astaidu billah. Was-sabiquna as-sabiqun ulaikal muqarrabun. Peshqadamlar, peshqadamlar ular yaqin bo'luvchilar. نعم نعم طلع النهار ها ها kun chiqdi ya'ni kunduzi bo'ldi la yanjahul kaslanu la yanjahul kaslanu dangasa muvaffaqiyat qozonmaydi dangasa muvaffaqiyat qozonmaydi litawkidil ma'naviy ma'naviy ta'kidga misollar خرجت عائشة نفسها
Oyshani o'zi chiqdi. Shahida bifadlikal a'da'u a'yunuhum. Sening fazling bilan dushmanlarni o'zlari guvoh bo'ldilar. Yuzayyi'ul jahilu zamanahu kullahu fil lahwi wal la'ibi. Jahil kishi vaqtini hammasini o'yinga, bekorchilikka zoyi qiladi. Yushghilul aqilu awqatahu jami'aha bil fa'idati. Aqlli odam vaqtlarini barchasini foyda bilan mashg'ul qiladi. Najahatit talamizu ammatuhum. O'quvchilarni barchalari muvaffaqiyat qozonishdi. Barra validayka kilayhima. Ota-onangni ikkalasiga yaxshilik qil. Sun yadayka kiltayhima anil aza. Ikki qo'lingni ikkalasini ham ularga aziyat berishdan saqla. Tamrinun sugh min qawlika la yasudul hasudu. Arba'ata amsilatin lit تأكيد الفعل والاسم والحرف والجملة تأكيدا لفظيا. حسدچ آدم حسدگوی اولوغ بولمیده دیگن گپنی 4 تا مثال فعلی تأکیدگه و اسمگه و حرفگه و جملگه لفظی تأکید قلب شکللندر. Demak, sug' degani bu siyg'alar, shakllantir degani. Qanday qilib bajaramiz? Masalan, fe'lni ta'kidlamoqchimiz, a? La yasudu, la yasudu al-hasudu deymiz. Ismni ta'kidlamoqchimiz. La yasudu al-hasudu, al-hasudu deymiz. Tushunarli? Va hokazo. Rakkib ahadan va ishrina misalan lit ta'kidil ma'naviyyi sab'atan minha lir raf'i va sab'atan lin nasbi va sab'atan lil jarri. 21 ta misolni tuzib chiq ma'naviy ta'kidga, 7 tasi raf holatda bo'lsin, 7 tasi nasb holatda, 7 tasi jar holatda bo'lsin.